hamma ishni bular qilib berarkanda mendan faqat mablag' ekan. Nega yo'q deyishim kerak? Bu to'g'ridan-to'g'ri firibgarlarga o'zining shaxsiy ma'lumotini yetkazish orqali amalga oshiriladigan jinoyat. Sabab xuddi shu kabi sxemani Yevropa mamlakatiga borib qilsangiz, 100 tadan bittasi o'xshab qolishi mumkin. Oxirgi o'zim yoritgan ma'lumot shu 1 milliard atrofida edi. Ular sizga aytadiki, "Hey, biz sizga ustoz ham beramiz, shaxsiy menejer ham biriktiramiz, savdo qilishni ham o'rgatamiz va yana bitta qonunbuzarlik birgalikda savdo qilamiz" dedi. O'zini shaxsiy ma'lumotlar shunchaki tutqizib berish bu qanaqa ma'noni tushunish kerak? Qo'pol gapirganda chet ellik banklar kulib yuborishgan. U yordamida bankdan kredit olish mumkin, qarz olish mumkin, qo'pol qilib aytganda. Bozorga borsak, yashiklarda mevalar qo'yiladi-da, uni tagiga qog'ozlar qo'yiladi, tagiga. Ana shu qog'ozlarni bunday olib qarasangiz, tagida pasport nusxasi bo'ladi. 300% ga oshgan. Firibgarlar soni ham xuddi shunday darajada ko'tarilgan. Sizni pullaringiz qayoqqadir yo'qolib qolishi mumkin, kiberhujum bo'lyapti. Sizga himoya kodi yubor deb shuni bizga ayting deydi. Aytmoqchi bo'lganim, firibgarlar aqlliroq. Hamma firibgarlar zo'r psixolog. Assalomu alaykum. Moliya, iqtisod va texnologiyalar olamidagi eng dolzarb va shovshuvli mavzularni muhokama qiluvchi PIN kod ko'rsatuvimiz yana efirda. Bugungi va galdagi mavzuimiz esa onlayn firibgarlik xususida bo'ladi. Bugun ekspertlarni ham odatdagidek taklif etganmiz. Xalqaro moliyaviy ekspert Feruzbek Aliyev va Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi vakili Jamoliddin Nasimov. Xush kelibsizlar. Rahmat. Onlayn firibgarlik ommalashib ketyapti borgan sari. Bu haqda juda ham ko'plab targ'ibot ishlari olib borilishiga qaramasdan insonlarimiz, odamlarimiz chuchib qolishyapti. Baribir bu narsani haliga oldini olishda juda qiyinchiliklar tug'ilyapti. Ana endi bugun aynan mana shu onlayn firibgarlik, moliyaviy firibgarlikni aynan qaysi yo'nalishlar bunchalik ommalashib ketyapti? Yo'nalishlari, usullari juda ham ko'p. Qaysi usullari aniqrog'i? Endi mana misol uchun to'lov tizimi tashkilotlari bilan bog'liq bo'lgan firibgarliklar bor. Qo'ng'iroq bo'ladi. Mana shu to'lov tizimi tashkilotidanman. Sizga bank plastik kartochkangizga kiberhujum bo'lyapti. Buni oldini olish uchun hozir sizga kod yubordik. Buni bizga aytishingiz kerak bo'ladi. Kod keladi, qora aytadi. U yoqda turgan firibgarga himoya kodlarini beradi. U firibgarda o'sha bank plastik kartasini onlayn boshqarish imkoniyati paydo bo'ladi. Himoya kodini olgandan keyin. Keyin ichidagi pullar talon-taroj qilinadi. Jabrlanuvchilar eng katta summaga tushgani statistikasi qanaqa? Oxirgi o'zim yoritgan ma'lumot shu 1 milliard atrofida edi. 1 milliard. 1 milliard. Endi agar savol 1 milliard dollarmi yo so'mmi? So'mda. Lekin firibgarlar bundan ham ko'p summalarni talon-taroj qilishgan, chunki bu axborot texnologiyalari orqali sodir etiladigan jinoyatlar yangi, hali bizi xalqimizda immunitet hosil bo'lmagan bu turdagi jinoyatlardan himoyalanish. Kerakli bilim va ko'nikmalar ham mavjud emas hozirgi kunda. Endi shunaqa aksariyat holatlar. Bizi oldimizdagi vazifa ham shunda, chunki bu jinoyatni oldini olishning eng yaxshi samarali usuli xalqda immunitet hosil qilish. Va to'g'ri, siz aytayapsiz, immunitet hosil bo'lmagan hal xalqimizda, lekin o'zini shaxsiy ma'lumotlari shunchaki tutqizib berish bu qanaqa ma'noni tushunish kerak? Endi qarang, har bitta firibgar. Men shunaqa ko'rganman, shunaqa holatlarni ko'rganman. Bozorga borsak, yashiklarda mevalar qo'yiladi-da, uni tagiga qog'ozlar qo'yiladi, tagiga. Ana shu qog'ozlarni oq list. Bunda olib qarasangiz, tagida anaqa pasport anaqa kopiyasi va nusxasi bo'ladi. Sheral aka, aynan o'sha 1 milliard disku, bu ham shaxsiy ma'lumotlar bilan bog'liq. Chunki bizda kimdir yaqin qo'ng'iroq qiladi, menga pasportingni rasmga olib tashlab ber deyishadi, yoki ID karta, yoki haydovchilik guvohnomasi. Bu shaxsni tasdiqlovchi hujjat. U yordamida bankdan kredit olish mumkin, yoki moliya tashkilotlaridan kreditga yoki bo'lib to'lashga nimadir olish mumkin-da, pul qarz olish mumkin, qo'pol qilib aytganda. Bizning xalqimiz o'sha narsani hali anglab yetmayapti-da, shaxsiy ma'lumotlarni ochiq holatda qo'yib qo'yadi. Oddiy misol, shaxsiy ma'lumotlar haqida hattoki chet elda shaxsiy ma'lumot sifatida, misol uchun diploma, universitetda o'qigan diplomini ijtimoiy tarmoqqa qo'ygan rasmini undan firibgarlar foydalanib turib, diplomni soxtalashtirishgan. Boyagi 1 milliard so'mlik jinoyatda ham misol uchun bitta tog'ajiyan odamlarni shu nimasi haydovchilik guvohnomasini qo'lga kiritgan holda bankka qo'ng'iroq qilib, "Mani plastik kartam blok holiga tushib qoldi" deb
mana shu pullarni o'zlashtirishgan. Bu to'g'ridan to'g'ri firibgarlarga o'zini shaxsiy ma'lumotini yetkazish orqali amalga oshiriladigan jinoyatlar. Lekin mana firibgarlar bor, shunaqangi odamlarni shaxsiy ma'lumotlar bazasigacha shakllantirib oladi. Buni qanaqa qilib amalga oshirishadi ular? Agar ijtimoiy tarmoqda faol bo'ladigan odam bo'lsa, uni qayerda ovqat yeyishi, qaysi yo'ldan borishi, qaysi sport zalida shug'ullanishi hammasini bilish mumkin. Firibgar ham sabab o'zi qo'yib yuradi ijtimoiy tarmoqlarga. Yuradi, qayerda ovqatlanyapti, nima qilyapti, hattoki qaysi ko'chadan yuradi har kuni. Aytmoqchi bo'lganim, firibgarlar aqlliroq. Oddiy insonlarga qaraganda ular bitta o'ljasini qo'lga tushirish uchun ham, misol uchun Arslon kerak bo'lsa 3 kunlab poylaydi o'zini o'ljasini. Firibgar ham xuddi shunaqa qiladi. 3 kun, 4 kun poylaydi, u haqda ma'lumot yig'adi, undan keyin bitta hamlada o'sha pulni qo'lga kiritishga harakat qiladi. Misol uchun mana bugungi kunda aynan bank plastiklari orqali amalga oshiriladigan firibgarlik kuchayib ketdi. Oddiy fuqaroda ham misol uchun biror bir joyga ishga kiradigan bo'lsa, bank plastik kartasi beriladi. Unga oylik maosh tushadi va uni elektron tarzda boshqarish imkoniyat paydo bo'ladi. O'sha smartfon ilovalar orqali. Bu ilovalarni o'rnatgandan keyin boy aytdim-ku sizga, firibgarlar nozik joydan oladi. Misol uchun deylik, maoshini yaqinda olgan odam bo'lishi mumkin. 3 million, 4 million, 5 million pul tushdi deylik. U pul uni bir oy davomida peshona teri evaziga topilgan pulda. Uni xavfsizligini ta'minlash u miyasida bor. Lekin qo'ng'iroq bo'lyapti, o'sha nozik joydan olyapti firibgar. Sizning pullaringiz qayoqqadir yo'qolib qolishi mumkin, kiberhujum bo'lyapti. Buni oldini olish uchun deydi. Buni oldini olish uchun sizga himoya kodi yubordik, shuni bizga ayting deydi. Bu psixologik bosim ham o'tkazadi. U yerda haligi 5 million oyligini yo'qotib qo'yishni xohlamagan fuqaro o'z-o'zidan bilar-bilmas himoya kodini berib yubordimi? Dastlabki xavotirlar bilan ma'lumotlarni taqdim etib yuboradi. Hattoki ba'zilar aytaveradi, mani plastik kartochkamda pul yo'q-ku deydi. Lekin qachondir pul tushadi-yu. Yoki hozir imkoniyat bor, o'sha bank plastik kartasi orqali onlayn banklar tomonidan mikroqarzlar olish imkoniyati bor. Yoki bo'lmasa, boshqa bir jabrlanuvchidan o'g'irlangan pulni o'sha plastik kartaga tushirgan holda tranzit yo'li bilan foydalanish ham mumkin o'sha bank plastik kartasidan. Shuning uchun SMS orqali keladigan kodni hech kimga aytmang. Bank bilan men bog'langanman. Bir nechta bank bilan. Nafaqat O'zbekistonda, balkim chet elda ham. Bir narsa kulgulik bo'lgan, chet eldagi banklarga men bitta savol berganman va xuddi shu savolni O'zbekiston banklariga berganman. Savol qanday bo'lganki, bank xodimlari mijozga aloqaga chiqib, mijozning shaxsiy ma'lumotlarini olish uchun yoki ma'lum bir kod yuborish uchun aloqaga chiqadimi yoki chiqmaydimi degan savol berganimda, qo'pol gapirganda chet eldagi banklar kulib yuborishgan. Siz qaysi zamonda, qaysi asrda yashamoqdasiz? Bizni haqqimiz yo'q. Bu kabi ma'lumotlarni uyali aloqa vositalari orqali yoki qo'ng'iroq orqali, umuman hech qanaqangi vosita orqali so'rashni. Bu bir. Ikkinchidan, bu savol O'zbekiston banklariga berilganda ham xuddi shu kabi javobni olganman. Bank hech qachon o'zi aloqaga chiqib, bu kabi kodlar va hokazo narsalarni o'zi so'ramaydi. Agar bitta mustasno holat bo'lishi mumkinki, sizning plastik kartangiz ga ma'lum bir hujum bo'ldi, muammolar sodir bo'ldi va bu muammolarni o'zingiz bilasiz, xabardorsiz va siz banklarning maxsus ishonch telefon raqamlariga aloqaga chiqib, ushbu muammoni bartaraf etish uchun o'zingiz qabulga yozilgansiz va ana shu holatda siz agar bankka bora olmasangiz, onlayn ravishda sizga bank yordam berishga harakat qiladi. Ammo shu holatda ham telefon orqali emas, ma'lum bir bankning veb-saytlari yoki bankning ilovalarini ichidagi maxsus dasturlar orqali, funksiyalar orqali albatta. Mana misol uchun men sizga e'lon saytidagi firibgarliklar sxemasini tushuntirib bersam. Bugungi kunda kimdir narsa sotib oladi, kimdir narsa sotadi. Men xalq ichidagi muammoni aytayapman-da. E'lon qo'yishi bilan unga firibgar aloqaga chiqadi. 100% firibgar. Chunki darrov aloqaga chiqishi bu qiyinroqda, chunki e'lon qo'yilishi bilan ular saytni o'zi kuzatib o'tadi. Bo'lmasa siz qo'yayotgan mahsulot u e'lonning ichida juda ham ko'p, mingtalab bo'ladi. Nimaga aynan sizni tanlaydi? Qo'yadida, misol uchun siz 5 million so'mga sotmoqchisiz, lekin 5 millionga arzimasligi ham mumkin. Siz sotmoqchi bo'lgan mahsulot. Bo'ldi deydi, beraman deydi, faqat Telegramda yozadi. Yozishmalarda bo'ladi bu narsa. Mana shu joydan ham bilib olsa bo'ladi fuqarolar buni firibgarligini. Mebel qo'yadi Golikski. Qarang, yozibdi. Здравствуйте, мебель продаёте, деп atdi. Ha, bandi dedik. Sasena qoy dedik, yaxshi dedik. Sa mana.
Можно курьер дуатты, забирает дуатты, через курьер дуатты. Деньги и карта отправим дуатты, да? Хулас, мана понял, язычник, мана доставка на оформить кылдым дуатты, да? Яндекс, мам силки на усуге кирген дуатты. Номер какой у вас, язычник, мана номер ташады, карелы. Бетте башка адам. Номер усуге басып, мам телеграмге кирсей, бетте башка адам. Енді оның кәміге телефон құсайық, телефонын көтармады, қарайлы. Берісті тұрып көтарды дәтсек, яна работы дөватты. Гіде етсі, ламшкаланы жонатып, шо силкеге кірген дөватты. Хақыл силкеланы үстіге біліп-білмес сраз басу ормайды, ехтөт бөйлі, оды сұрыштырылы, бұ німе, німе еке ватты, анығалай кірті олайды. Силкеланы үстіге біліп-білмес Bugun kunda aynan mana shu treyderlik sohasiga qiziquvchi insonlar, yoshlarni bevosita firibgarlar qaysi yo'llar orqali, qanaqa usullar orqali o'ziga jalb qilyapti? Ma'lumotlarga egamiz, eshityapmiz, bu orqali yaxshigina pullarga chuchib qolayotgan, shunchaki 500 ming, 2 ming AQSh dollarlarini berib yuborayotgan insonlarimiz bor. Bir nechta firibgarliklar rivojlanishni boshladi. Birinchi firibgarlik bu brokerlarga yo'naltirilgan moliyaviy bozorlarda, ikkinchi firib, ya'ni kompaniyalar tarafidan qilinib turgan firibgarlik. Ikkinchi firibgarlik bu moliyaviy piramidalar bo'lmoqda. Uchinchi firibgarlikni jismoniy shaxslarni o'zi yaratishmoqda. To'rtinchi firibgarlik bu ma'lum bir deylik mashhur insonning yuzini olib chiqib, ushbu inson yuzini ommalashib ketishning intellekt orqali. Ammo bilasizmi, bularning hammasini nima narsa jamlamoqda? Ya'ni bularning hammasi avvalambor. Birinchi ularni birlashtirib turgan narsa hamma firibgarlar zo'r psixolog. Odamni psixologiyasini juda ham yaxshi boshqarish qobiliyatiga ega. Ongini boshqarish qobiliyatini. Bularni yana bitta jamlaydigan narsa shundaki, shundan iboratki, ular hammasi MDH mamlakatlariga yo'naltirilgan firibgarliklar. Sabab xuddi shu kabi sxemani Yevropa mamlakatiga borib qilsangiz, 100 tadan bittasi o'xshab qolishi mumkin. Boshqalar aytadi, sen aqlingni ozibsan deydi. O'sha baribir o'sha anaqaga boramiz-da, moliyaviy savodxonlikka boradi. Misol uchun, broker aloqaga chiqadi sizga, firibgar broker raqamingizni qayerdandir topgan, bazani sotib olgan. Aloqaga chiqadi, aytadi, siz moliyaviy bozorlar haqida eshitganmisiz? Yo'q, eshitmaganman. Bilasizmi? Agar siz Bitcoin'ni 10 yil avval sotib olganingizda, bugun millioner bo'lardingiz. Tesla kompaniyasiga muncha sarmoya kiritganingizda, 3 yil avval bugungi kunda muncha daromad bo'lardi sizda. Degan gaplar bilan, ya'ni bu FOMO effekt biz deb bu narsani aytamiz. Qo'yxavas. Qo'yxavas effekti va bu holatda odamlar aytadi, "Ha, harakat qilib ko'raychi, nima ketibdi mendan?" deydi. Qancha kerak? Ha, 100 dollar yetadi, 200 dollar yetadi deydi. Pulni qo'yasiz. Ko'p so'ramaydi boshida. Ko'p so'ramaydi, albatta ko'p so'ramaydi. Pulni qo'yasiz va siz aytasiz, "Men savdo qilishni bilmayman, bilimim yo'q." Ular sizga aytadiki, "Hey, biz sizga ustoz ham beramiz, shaxsiy menejer ham biriktiramiz, savdo qilishni ham o'rgatamiz va yana bitta qonunbuzarlik, birgalikda savdo qilamiz" deydi. Moliyaviy bozorlarda moliyaviy vositachi sizga hech qanaqangi xizmat ko'rsatishga haqqi yo'q. Investitsion maslahatlar berishga timbole qamab yuboradi chet elda. Mumkin emas. Bu yerda mutlaqo boshqa, hamma narsani va'da berishadi va siz aytasiz, "Hamma ishni bular qilib berar ekanda, mendan faqat mablag' ekan. Nega yo'q deyishim kerak?" 100-200 dollar qo'yasiz. Ular ham juda aqlli. Siz uchun maxsus platforma yaratilgan ular tomonidan, hamma mijozlar uchun. Bu firibgarlik platformasi. Haqiqiy platformani nusxalashtirilgan qalbaki nusxasi. Albatta, bozorni haqiqiy bozorni kopiya qilishadi, nusxa qilishadi va sizga ko'rsatishadi. U platformaning ichida sizga xohlagan summasini yozib qo'yishi mumkin. Hisob raqamingizga xolasa 1 trillion dollar, xolasa 1 milliard. Pul tashlaganingiz yo'q, bu degani siz ularning cho'ntagiga o'zi pulni tashab qo'ydingiz degani. Sizning hisob raqamingizga pul hech qachon tushmaydi va ikkinchi firibgarlik internetni ochas, Telegramni ochas, reklamalar, Telegramda ham reklama bor. Batta ham firibgarlik hozir ko'payib ketmoqda. Va Telegram firibgarliklarida etiladi. Ushbu odam hamma qarzlaridan qutulib millioner bo'lib ketdi. Bu kabi holatni siz ham shuni o'rnida bo'lishni xohlaysizmi? Havolam ustiga bosing, uni ochasiz. Ochganingizdan keyin chiroyli ro'mollarni kiygan, Qur'ondan suralarni qo'yib qo'ygan, Makka Madina rasmlarini qo'yib qo'ygan bir chiroyli bezatilgan diniy Telegram kanalga tushasizda, ishonchli, e'tiqodli, o'zini halol sifatida ko'rsatadigan, ko'rsatib turgan dinni niqob qilib olib, menga mana 100 dollar sarmoya kiritdi shodi, bir oy bir kun avval bu insonga men 10 million so'm qo'shimcha daromad qilib berdim deb rasmlar, skrinshotlar va hokazo. Uni ayollar ko'radi, odamlar ko'radi, ishonadi. 100 dollar beradi, 200 dollar beradi. Nahotki agar ushbu Telegram kanalda sahifasini egasi sizga va'da bermoq, aqda anu
darajalari ham mavjud. 100 dollar bersangiz 1 soatda 10 million so'm, 1000 dollar bersangiz 1 soatda 200 million so'm qilib beramiz deb yozishadi. Nahotki 10 million so'mni 1 soatda 200 million so'm qiladigan odam Telegramda o'tirib xizmat ko'rsatadimi? 10 million so'm yoki 1 million so'm pul so'raydi. Agar uni aqli yetsa-ki, 1 soatda 200 million so'm pul topish uchun. Odamlar bitta narsani tushunish kerakki, tez boyib ketish uslubi dunyoda mavjud emas. Va tarix bu kabi insonlarni tanimaydi. Bank plastik kartamizni sotuvchini qo'liga berib qo'yamiz. Pulni yechib olish uchun. Parol desa, parolda aytamiz. Parollarimiz ham 4ta 6, 4ta 1, 4ta 7 mana shunaqa oddiy navbatchi. Ko'z yumib, bunday qilib 4ta raqam tersa ham to'g'ri chiqib ketaveradi. Amerikada yosh bolaga, mana misol uchun tarbiyalash davomida shu bog'cha paytidan yoki maktab paytidan o'rgatilar ekan. Bu bank plastik kartasi bu sani shaxsiy hududing, ya'ni shaxsiy buyuming. Buni hattoki menga ham ko'rsatmasliging kerak deb ota-onasi o'rgatar ekan. Xulosa qilish mumkinki, birinchi o'rinda o'zingizni shaxsiy xavfsizligingiz nuqtai nazaridan ma'lumotlaringizni hech kimga taqdim etmang. Ikkinchisi, sizga taqdim etilayotgan ma'lumotlarni albatta solishtiring. Dalillang o'zingiz uchun buning to'g'riligini bilib oling. Hurmatli do'stlar, biz moliya, iqtisod va texnologiya olamidagi eng shov-shuvli va dolzarb mavzularni muhokama qilishda davom etamiz. Ko'rsatuvimizni ko'rib boring. Ekspertlarga esa ishtirok uchun rahmat deb qolamiz kelganlaringiz uchun. Sizga ham rahmat. Katta rahmat taklif. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha sog' va omon bo'ling.